Ishda roza tutsa yoki uning buzilganligini ko'rsa nimadan dalolat beradi? Bu tushni turlicha ta'bir qilishgan. Agar siz tushda roza tutsangiz, ongingizda ishlaringiz yaxshi tarafga o'zgarib, martabangiz bundanda ziyoda bo'lishiga dalolat beradi. Bundan tashqari oilangiz va qarindoshlaringiz o'rtasidagi rishtalar mustahkamlanib, xonadoningizga baraka yog'ilishiga ta'bir qilinadi. Qolaversa tushda roza tutgan kishi onda yolg'on so'zlashdan o'zini tiyib, tashvishlardan foriq bo'ladi. Tushda roza tutsa, Ibn Sirin shunday deganlar. Agar siz tushingizda roza tutib, Qur'on oyatlaridan tilovat qilayotganligingizni ko'rsangiz, ongingizda gunohlaringizga tavba qilib, pok bo'lishingizga ishora beradi. Bordiyu siz roza tutgan holingizda g'ibat qilayotgan bo'lsangiz yoki og'zingizdan yomon gap chiqsa, ongingizda dinda mustahkam emasligingizdan dalolat. Jafar Sodiq kishi tushida roza tutganligini on narsaga ta'bir qilgan. Tavba qilmoq, baland martabalarga erishmoq, tansihatlik, davlat topishga, haj safariga bormoqlikka, buzruqlik, amaldor bo'lmoqlikka, tashvishlardan qutulmoqlikka, o'z nafsdan g'olib kelmoqlikka, farzandini solih ko'rmoqlikka. Tushda roza tutish boshqa ta'birlarda. Boshqa ta'birlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, tushda roza tutish tansihatlik, kishi hayotining yengillashishi va rizq nasiba deya ta'bir qilinadi. Bundan tashqari bunday tush ko'rgan kimsa dinida mukammal darajaga erishadi. Bordiyu siz bilmasdan rozangiz buzilganligini ko'rsangiz, o'zingiz kutmaganda merosga ega bo'lishingiz mumkin. Agar bemor bo'lsangiz u roza tutganingizni ko'rsangiz, dardingizga shifo topishingizga dalolat beradi. Agar safarga otlanayotgan bo'lsangiz va tushingizda roza tutganingizni ko'rsangiz, safaringiz bexatar va fayzli bo'lishiga dalildir. Rozangizni buzilganligini ko'rsangiz, safar chog'ida biroz qiyinchiliklarga duch kelishingiz mumkin. Ramazon rozasi tush ta'biri. Roza buzilsa. Agar siz tushda Ramazon rozasini tutib turgan bo'lsangiz, gunohlaringizdan va azoblardan qutulishingizga ta'bir qilinadi. Bundan tashqari, hayotdagi mashaqqatu tashvishlardan qutulib, boylik topishingizga dalolat beradi. Agar oilangizda kelishmovchiliklar bo'lsa, tushingizda roza tutsangiz, bu kelishmovchiliklar barham topishiga ishora. Agar tushingizda qazo rozasini tutganligingizni ko'rsangiz, ongingizda qarzlaringizdan qutulishingizga va tutqinlikdan ozod bo'lishga yoyiladi.